Shunaqa tushdi endi, oldin yo'q tushib. Qancha bo'ldi ekan bu? 83 ta taroziga. 83 ta taroziga. Ha, tem bo'libdi, onam. Buni deb og'ir. 108 kilo aka. 108 kilo. 83 ta. Ko'ryapti. Kilo. Qancha bo'ldi ku bu? 466 kilo. 466 kilo. Qancha? 102. 102 kilo. Qanchadan bo'ldi aka bu? Toshni. Toshni, ha. Evet. Aka narxi. Aka narxi qancha bo'ldi narxi? Narxi. Eshitmadi. Aka tarozi qancha? 15 ming. Kattaga qo'yga baribir qo'ymi? Qo'yga 5 ming, 10 ming qoladi. 5 ming 10 ming qoladigan, ha? 15 ming. Qo'chqor. 81 81 72. 70 kilo. Aka savdo bo'ldimi bu? Qancha bo'ldi? 6 million bo'ldi. 6 million bo'ldi. 330 kilo. Buni sizga narxini bilaman. Necha kilo? 112. 12. 111. Bosh qo'yinchi aka. Xo'sh qo'y. 12 ga to'xtayapti. 12 ga to'xtayapti. 12 ga to'xtayapti. Qancha bo'ldi aka bu? 9 ga berib ketasiz. 9 million 700 bo'libdi. 458 lira ekan. 458 lira. Rost semirgan ekan. Bak bak. Hadi. Ha. Yani. 600 netsi 5 mi 4 mü? 34 million. Necha kilo keldi? 608 kilo. 365. 65. Kilo 384. Qancha bo'ldi aka bu? 200 ming kam 20. 200 ming kam 20 million bo'ldi. 10 22. 22. 200 ming kam 22 million bo'ldi. Yo qisir sigir ekan. 313. 313 kilo. 313 kilo. Mana qori. 313 kilo. Novos. Novos. Necha kilo? Cha tortoring oldiga o'ynayapti. 320 kilo. 20. Qancha bo'ldi aka bu? 20? 200 ming kam 20. Qancha bo'ldi aka bu? 343. Mana qo'lim kilo keldi semental. Ana 400 semiz. Ha, 422 qancha? 27 mi? 19 million bo'libdi mana shu ovoz. 19 million bo'libdi. Qisir. Buni ajrimiz 19 million. 380 kilo ekan. 83 kilo. 83 kilo. 83 kilo ekan. 74. 74 kilo. Xatab aka. 74 kilo chiqdi qo'chqor. Qo'y. 652 kilo. 52 kilo. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? Tortish 59 ming. 59 mingdan bo'ldi. Mana shu ovoz 59 mingdan taroziga qo'yildi. Voy, eshityapti. 78 kilo chiqdi qo'chqor. Keldingmi? Hop, narxini so'ralmadi. Mana Novvoz solamiz, kilosi. Qancha bo'ldi aka bu? Mana shu Novvoz. Xo'sh. Chiqarib. Yo'q, keladi. Yo'q, böyle. Yo'q. Yana holatga to'g'ri. 520 ekan. 520 kilo. 520 kilo. 520. Sotilmabdi. Ovozimiz kelyapti. Nimaga baqirib olasiz? Mana 480 mo'ljallayapti. 480. Qani ko'rib qo'yaman. Men ko'rib olay akalar, olgan. Odam ko'rib olsin. Ko'ringlar. Oldi, tushib ketdi oldi. Bo'ldi. Aka 80mi qancha? Hozir to'xtab olsin. To'xtab olsin. 512 ga boryapti. 512. Mana shunga boryapti. Qancha bo'ldi aka? Amaki bu? 509 kilo. Narx qancha bo'ldi ekan buni? 54,5 kilo bu. 54,5. 54,5 ming. Ha. Ko'rsatib qo'yib beradigan odam 54,5 ming. 5 ana. O'ynayapti 500. Ha, 54,5 ming. 54 500 so'm ekan. 420 kilo. Keldi. Aka qancha bo'ldi ekan bu? 58,5. 58,5 ming kilosi. 58,5 ming ekan. Oh, qo'chqorlar ham zo'r ekan. Irig ekanda. Eshikni yoping, eshikni. Qanchadan bo'ldi aka bular? Qo'chqorlar 319 kilo ekan. 319 kilo. 80 qanchadan aka? 84 mingdan. Qo'chqorlar. Kiloga. 127. 127 kilo. Qanchadan bo'ldi ku bu? 85 dan. Oh, navosi. Shved navosi sozi bilan. Mana shu chiqib, qanchasini o'qib. Voy, shit. Kilo. 529. 529. Akalar berib olinglar, boshqa kishi ham bor. Tarozini bilib olaylik. Endi sotar ekan novvosni. Qo'chqorimiz. Qo'chqor. 89 kilo. Qanchadan bo'ldi aka bu? Narxi 72 mingdan. Ha, 72. 7200 mi? 7200 oldu. Biz 70 ha, 7200. Bular yarg'ansini. 87 kilo. 87 kilo. 87. Qancha bo'ldi aka bu? Narxi? Ha, bilgan Angus ekanda. 500 kelib qolsa kerak hozirgi. 400 qancha keldi bunda kichikroq edi. Oyog'i tushibdi. Bo'ldi. Oyog'i. 583. Nimaga farq qildi aka? Qanchadan bo'ldi aka bu? Ha, usta aka? Narx qancha bo'ldi? 583. 583 kilo.